Assalomu alaykum, hurmatli youtuberlar. Xudo xolasa, akalar, bitta moshina video qilib beraymi? Yangilikdan boshlaymiz, akalar. 2 tonnali samosval, полный kabinali mashina, rulli materialimizni uzoq kutganlar bor edi, keldi, akalar. To'liqroq обзор qilib beraman. Videoni boshidan obuna bo'lib, bitta laykni bosib qo'ying, jon aka. Xudo xolasa, moshina kontentlarni qilib berib, sizga manfaatli bo'lgan videolar chiqarib berib turaman, aka. Xo'p, akalar, bir boshidan boshlaymiz. 200 talik yapon motor, yapon karburator, 2 tonnali samosval, ko'tarish sistemasi tokli bo'ladi, akalar. Xo'p. Avtomatik orqasi ochiladi. Avtomatik o'zi yopiladi. Ko'targanlaringda. Xo'p, orqasida samosvalda bunaqa стойка si bo'ladi. Ajratib olsalaring bo'ladi. Xo'p, akalar, benzin bakimiz bu yerda joylashgan. Antipressimiz orqasida joylashgan. Nimasiga tushunmasalaring, telefon qilsalaring, ya'ni tushuntirib beraveraman. Alhamdulillah. Salonga keladigan bo'lsak, salonda Birka, 8-oy 2026-yil. Gaz, сцепление, tormoz. Xo'p, ko'tarish sistemasi механический. Xo'p. O'tiradigan joyi. Ha, bu yerda ko'tarsang anaqa bo'lar ekan. Xo'p, ручник bu yerda. Подсос. Manimcha, bu понижение, повышение si. Xo'p, rul, multirul. Signallari bor. Faramiz bor, аварийка bu yerda. Xo'p. Bor, kalitda zavod bo'lar ekan. Tabloda ko'rsatib turar ekan. Xo'p, sovuq gradusigacha ko'rsatib turar ekan, akalar. Xo'p. Monitorimiz ham bor. Monitor. Ko'tarish sistemasi tokli bo'ladi. Xo'p, akkumulyator bu, hozir akkumulyator qo'yib beriladi. Akkumulyator qo'ygandan keyin. Xo'p, monitori ham bor. Xo'p, скорость ga keladigan bo'lsak, urib ketaverasiz ekan. Пол avtomat коробка, urib-urib kelganingizda nol bo'lib yana qaytar ekan. Shunaqa. Robot как. Xo'p, pechkasi bormi deganlarga, akalar, pechkasi ham bor. Боковой bor, tepada lyuklarigacha и вентиляционный nimalarigacha bor ekan, akalar. Lekin чётко chiqibdi. Yangilik. Чётко chiqibdi. Ko'rinishi ham yomon emas. Dizayni ham chiroyli. Xo'p. Narxini, akalar, 3000 dollardan vodiy bo'ylab доставка si ichida и bonuslari bilan olyapsizlar. Rasmiy hamkor bilan ishlaring bitadi, xudo xohlasa. Dokumentga keladigan bo'lsangiz, dokumentni чёт справка nomlaringga chiqadi, akalar. Xo'p. Tonnali samosval. Keyin aka, biz, akalar, bizga yangiliklar kelgan, 500 kilo olib so'ragan akalarimga bunaqa gigant balonligida, balonligidan 6 ta Xitoy akkumulyatori bilan jihozlangan, заводской temirli шумка si bilan nima bo'lgan, profillar o'ta baquvvatlidan ishlangan, 1800 miya motorligidan, qorasidan ham, мокрый sidan ham bor. Xo'p, brend Largo. Largo Motors sizga oq yo'l tilaydi. Samokat Brend Largo. Kim obunachilarimiz uchun, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, sifati moshina, o'zimiz tekshirdik, olib keldik. Sizlarga tavsiya qilamiz. Komplektida nima bor desalaring, komplektida, akalar, kaskasi bor, жилетка si bor, tay xullas, akalar, nima o'ziga kerakli narsalari bor ekan, akalar. Xo'p, bizga yana yangiliklar. Xo'p, 200 kubali, puli yengilroq chiqadigan 2 tonnali samosval, 5 samosvalimizdan bor. Narxini 1800 dollardan vodiy bo'ylab доставка si ichida qo'yib beramiz. Mana unisi jicha pakanaroqligini hususiga, endi voy, tilim ham jo'ngalab ketyapti, akalar, e'tibor bermaysizlar. Pakanaligini hisobiga uyda ro'zg'or ishlariga ishlatishgani juda ham moshina nima der. Xo'p, bir tonnaliklarimizdan ham bor, to'kliklar, qorasidan ham bor, nimasidan ham bor, мокрый sidan. Bir tonnalikda Bodoniki, brendni o'zi bilasizlar, Bodo o'ta sifatli. Xo'p. 2 metrga 180 ga 140 ekan. Komplektida hamma yog'i bor. Buni домкрат, balon ключ igacha bor. Telefon qilaverasizlar. Ko'ki bir tonnaliklarimiz bor. Akalar, 150 kubali yapon motor, yapon karburator, yuziga максимальный 4 litr, 5 litr расход qiladi. 180 ga 1.45ligidan. Radiatorli. Narxi 1650 dollar, vodiy bo'ylab доставка si ichida bo'ladi, akalar. Telefon qila olasizlar. Xo'p. Samosvallarimizdan bor, akalarim. Samosvallarimizdan bor. Kvadrotsiklda orqasi tortadigan 3350, 3,5 tonnalik Kashalot modelimiz bor. 2.60 ga 1.45 kuzov размер i, 300 talik motor bo'ladi. Oldi stabilizator vilkali bo'ladi. Eng sifatli, eng moshina modellardan bittasi. Narxi 2950 dollar. Xo'p, kvadrotsiklimizni eng full varianti, akalarim. Oldi ham, orqasi ham tortadigani, oldida лебёдка lari ham bor. Agar tushunmagan joylaringga to'liq ma'lumot beramiz. Narxi 3750 dollar. Xo'p. 2 tonnalik samosvalimizni 5 kabinaligi bor, akalar. 200 talik motor, 5 kabina, oldini pol kabina qilib beraveramiz. O'zini narxi 2350 dollar. Kabinasi bilan pol kabina qilib ber desalaring, narxi 150 dollar qo'shiladi. 2550 dollar, 2500 dollarga доставка si ichida bo'ladi, akalar. Xo'p, 5 samosvallarimiz bor, 2 tonnaliklar. Narxi 1950 dollar. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Xo'p, yana nimamiz bor, akalar, yangilik? Ha, 3 tonnalik Panda modelimizdan bor, akalar. Telefon qilaverasizlar, narxini chiroyli qilib yetkazib beramiz. Panda mana. Xudo xolasa 3 tonnalik. Bort размер i 220 ga 1.45 ligidan. Mana qo'sha balon 250 talik motor. Narxi 2850 dollar, vodiy bo'ylab доставка si ichida. Xo'p. Akalar, bonus, chiroyli qilib bonus qilib beraman. Moshinachalarimiz ham bor, akalar. Buni bilasizlar, boshqa videolarga o'tib ko'rib olaverasizlar. Ikki balonlilardan tortib hamma turidan bor, akalar. 1,5 tonnalik modelimiz ham, 1 tonnalik kabinali modelimizdan ham bor. Akalar, manzilimiz Qo'qonda joylashgan. Qo'qondan tushib ketaverish, Uchko'prikda kiraverish joylashgan. Telefon qilasizlar, chiroyli qilib yetkazdirib beraveramiz. Bonuslarini qo'shib beraveramiz. Agar bizga obuna bo'lganlaringni ko'rsatib bersalar, yana ham bonus qilib beramiz, akalar. Xudo xolasa. Pastda nomer qoldirib qo'yaman. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar.